Infloop World kanaliga xush kelibsiz. Bu safar sizga duel haqida ma'lumot berib o'tamiz. Duel nima? Uning shartlari va qoidalari qanday? Bugun shular haqida bilib olishingiz mumkin. Bu mavzu sizga qiziq bo'lsa, videoni o'tkazib yubormang. Ba'zan bir so'z, bir nigoh, hatto bir shubha odam hayotidan ham qimmatroq bo'lgan. Chunki o'sha davrda inson uchun eng muhim narsa sha'ni edi. Sha'nni yo'qotgan odam yashamaydi degan e'tiqod hukmron edi. Shu e'tiqoddan duel, ya'ni ikki insonning g'urur va olim o'rtasidagi jangi paydo bo'lgan. Bu jang na mukofot uchun, na dushmanlik uchun. Bu jang insonning o'zini himoya qilish usuli edi. Duel Yevropada o'rta asrlarda paydo bo'lgan. O'sha paytda adolatni aniqlashning g'aroyib usuli mavjud edi. Unga trial by combat, ya'ni jang orqali hukm deyilardi. Ikki kishi o'z haqligini isbotlash uchun maydonga chiqardi. U kim g'olib bo'lsa, haq deb topilardi. Chunki ularning ishonishicha, Xudo faqat haqiqat tarafida turardi. Vaqt o'tib, duel diniy ma'nosini yo'qotdi, ammo sharaf belgisi sifatida saqlanib qoldi. Ayniqsa 17-18 asrlarda aristokratlar, ofitserlar, zodagonlar orasida bu urf eng yuqori choqqisiga chiqdi. Kimgadir haqoratli so'z aytish, tuhmat yoki kamsitish bu o'limga teng jinoyat edi. Shuning uchun duelga chaqirish sha'nni yuvishning yagona yo'li bo'lgan. Duel hech qachon tartibsiz jang bo'lmagan. Aksincha, u qat'iy qoidalarga ega edi. Birinchidan, duel faqat teng maqomli kishilar o'rtasida o'tkazilardi. Ya'ni bir zodagon oddiy odamni duelga chaqira olmasdi. Ikkinchidan, duelga chaqirish odatda yozma yoki guvohlar orqali e'lon qilinardi. Har bir duelning sekundant deb ataluvchi guvohlari bo'lardi. Ular jang joyini tanlashar, qurollarni tekshirishar va eng muhimi, jangni qonuniy deb hisoblashardi. Qurollar esa davrga qarab o'zgarardi. Dastlab qilich, keyinroq pistoletlar. Masalan, 18-asrda eng mashhur duel turi pistoletli duel edi. Ikkovlon 10-15 qadam oraliqda turishar, ot buyrug'idan so'ng navbat bilan o'q uzishar edi. Ba'zi hollarda duel o'lim bilan tugamasdi. Yaralash ham sha'nni tozalash uchun yetarli deb sanalgan. Duel faqat Yevropaga xos bo'lmagan. Har bir xalqda uning o'z shakli bor edi. Yaponiyada samuraylar o'z sha'nini himoya qilish uchun seppuku, ya'ni o'z joniga qasd qilish marosimini bajargan. Chunki ular uchun mag'lubiyatdan ko'ra g'urur bilan o'lish afzal edi. Rossiyada duel zodagonlar orasida mashhur bo'lib, Pushkin ham duelda halok bo'lgan. Fransiyada esa duel san'at darajasiga ko'tarilgan. Bu nafaqat jang, balki shaxsiy fazilat sinovi edi. Ba'zi tarixchilar aytishadi, duel bu insoniyatning eng go'zal, lekin eng johil urf-odatlaridan biri bo'lgan. Bugun duellar yo'q. Ammo ularning ruhi hanuz yashaydi. Chunki inson hanuz o'z sha'nini, obro'sini, g'ururini himoya qilish uchun kurashadi. Faqat endi bu jang qilich bilan emas, so'z, fikr va harakat bilan bo'ladi. Duel bu inson tabiatining aksidir. G'urur, jasorat va o'lim qo'rquvi bir joyda to'qnashgan nuqta. Kimdir bu urfni vahshiylik deydi, kimdir esa uni shon-sharaf deb biladi. Ammo tarix bizga shuni o'rgatadi. Inson har doim o'z sha'nini saqlash uchun kurashgan. Chunki g'urursiz hayot o'zi o'limning bir ko'rinishidir.